Mana bu case 1'dagi amal bajariladi. Ya'ni bu yerda goto amali goto bor. Goto bu 5 case 5 ga yo'naltirib yuboryapti. Case 5 dagi amal demak ekranga chiqar ekan. Sal bu ozgina murakkabroq amal hisoblanadi. Demak, uchlik operatsiyalar. Endi uchlik operatsiyalar bu if else ga o'xshaydi. Birinchisi operand shart qo'yiladi. Shartdan keyin bizlar ikkinchi operand va uchinchi operand so'roqdan keyin mana ko'rib turibmiz. Ikkinchi operand va uchinchi ikkita nuqta va uchinchi operand. Endi bu yerda qanday bo'ladi? Selection agar mana bu belgiga teng bo'ladigan bo'lsa, plus operatsiyasini bajar, aks holda mana bu x minus operatsiyasini bajar bo'ladi. Ya'ni selectionga bizlar ixtiyoriy masalan plus belgisini kiritadigan bo'lsak, u selectionga teng bo'ladigan bo'lsa, ya'ni bu o'zgaruvchiga bu ifdagi shart ichidagi deb tushunsak bo'ladi. Mana bu yerda uning amaliy misoli keltirib o'tilgan. Demak, endi bizlarda sikllar, takrorlanish operatorlar. Demak, bu bir yoki bir nechta ko'rsatmalarni ko'p marta bajarish uchun mo'ljallangan boshqaruv tizimi hisoblanadi. Bitta sikl takrorlash deyiladi. Bu muayyan sharoitlarga qarab bir necha marotaba harakatni amalga oshirish imkonini beradigan boshqaruv konstruksiyalari C# da quyidagi sikl turlari bor. Ya'ni for each, while va do while. Bu siklik operatsiyalar hisoblanadi. Bizlar ularni bittalab ko'rib chiqamiz. Demak, for sikli qanday bo'ladi? Konstruksiyasi mana shunday konstruksiyaga ega. For birinchi boshlang'ich qiymat, u qayerdan boshlanishi kerak va qayerda to'xtatish kerak va bu yerda hisoblagich o'zgarishi bu qanday qadamda bo'lishi kerak va u yerda siklik tanasi mana bu yerda boshlang'ich qiymat, keyingisi bu yerda natija mantiqiy qiymat chiqadi. Bu yerda iterator sanagich hisoblanadi. Ularning hammasi nuqta virgul bilan ajratilib ko'rsatiladi. Mana bu yerda ko'ryapmiz. Pi soni 1 dan 10 gacha bo'lgan sonlarni ko'paytmasini hisoblash uchun dastur bu bitta ko'paytiruv amali bilan amalga oshirilyapti. Ko'rib turibmiz. Birinchi boshlang'ich qiymat 1 dan boshlan va 10 gacha davom etsin va qadamlar soni bittalab oshib borsin va o'shani bizlar p ga ta'minlab borsin ko'paytma. Bu mana ko'rinib turibdi. P ko'paytirilgan i. Bu har bitta i qiymatini o'zini bittaga oshirib boraveradi 10 gacha va uni p ga ko'paytirib ketaveradi. Shunda natija 1 ko'paytirilgan 2 ko'paytirilgan 3 ko'paytirilgan 4 va hokazo 10 gacha yetib boradi va u hamma qiymatlar p ga ta'minlanadi. Demak, natija mana ekranga chiqaradigan bo'lsak, natijamiz necha bo'lyapti? 3,628,800 degan natija demak ekranga chiqqan. Sikllar qanday ishlaydi? Mana sikllar ishlashi birinchi o'zgaruvchini beryapti. Keyin shart tekshiriladi. I o'zini qiymatini bittaga oshirib borgandan keyin shart 10 ga bordimi, sikl to'xtaydi. Mana bu yerda sonlarning kvadrati chiqaruvchi dastur 1 dan 9 gacha bo'lgan sonlar. Demak, mana bu yer i ni o'rniga mana birinchi holati 0, 0 ga 0 ni ko'paytirilgan darajasi 0, keyin 1, 1 ning kvadrati mana bu yerda o'zini qiymatini oshirib, iterator o'zini qiymatini oshirib ketaverib, qiymatini va o'ziga o'zini ko'paytirib, dastur kvadratlarini chiqaruvchi natija ekranga chiqadi mana shunday ko'rinishda. Demak, while takrorlash operatori. While bu bir muddat oldingi shart bilan farqi bajarishi boshida shartni tekshiradi va quyidagi sintaksga ega. Bunda shart beriladi, keyin shart agar bajarilsa, sikl davom etadi. Bu yerda shart va sikl tanasi ko'rsatib o'tiladi. Mana uning amaliy misoli. Ko'rib turibmiz. I teng 6 deyapti. I 6 dan katta bo'lsa, ekranga i ni chiqar. Bu faqat 6 dan 0 gacha bo'lgan sonlarni ekranga chiqaruvchi dastur bo'lyapti. Demak, birinchi holatda i 6 bo'ladi. I 6 dan kattami, ekranga 6 ni chiqar.
va i'dan qiymatini bittaga kamaytiradi va 5 bo'ladi. Natija yana keladidang 5 i mana bu yerga keladi. 5 0 dan kattami? Ekranga 5 ta chiqar bo'lyapti. Keyin 5 qiymatini bittaga kamaytiradi 4. 4 yana qaytib keladidang 4 0 dan kattami? Yana shart tekshiradi. Mana shu holat 0 gacha borguncha takrorlanadi va agar 0 ga teng bo'lgan holatda sikl to'xtar ekan. Yana dual takrorlanish operatori do siklida avval kod bajariladi, so'ngra while operatori shartni tekshiradi. Bu avval shart amalni birinchi bajarib olib, keyin shart tekshirar ekan. Endi if gotodan bizlar sikl yaratishimiz mumkin. Ya'ni goto degani qayergadir target berish kerak. Ya'ni target degani qayergadir o'tib jo'natib yuborish kerak. Mana bu yerda ko'ryapmiz. If x 0 dan kattami, ya'ni 9 da aytyapmiz. 9 0 dan kattami. Katta. Goto mana bu yerga keladi, labelga. Mana labelga jo'natib yuboryapti. Labelga keladi, konsolga ekranni bitta qiymatini kamaytirib ekranga chiqarib yuboradi. Mana shu holat aylanib goto labelga target 0 ga borgunicha targetga jo'natib yuboraveradi. Shu holatda bu narsa 0 ga teng bo'ldimi? Demak, target shart ishlamaydi va goto bajarilmaydi. Mana bu yerda shart beryapti. Agarda shunday narsa bor, forlarning ichida bizlarga natijaga erishgan vaqtimiz siklda to'xtatib yuborishimiz ham mumkin. O'zimizga kerakli natijaga erishganimizda. Ya'ni bu qanday bo'ladi? Sikl oxirigacha davom ettirish shart emas. Mana bu yerda i 0 dan boshlanyapti va 9 da tugashi kerak o'zi asli 9 ga yetib borgan. Lekin biz i 5 ga teng bo'lib qolsa break, ya'ni break bu ajratish. Bu siklni to'xtatish vazifasini bajaradi. Agar siklimiz hozir bu yerda 5 ta siklni amalga oshiriladi. Continue esa bu o'shani tashlab ketish. Agar davom ettirib ketib qolish, qandaydir nima desa bo'ladi? Agar 5 ga teng bo'lib qolgan taqdirda o'sha joyni tashlab ketish, davom etib ketib qolishda vazifasini bajaradi continue. Mana bu yerda erta to'xtatish dedik boya breakda x 7 dan katta bo'lgan holatda, demak nima bo'lyapti? Break qilib siklimizni to'xtatib yuboryapti. Demak, shu bilan bugungi operatorlar mavzusi darsimiz tugadi. E'tiboringiz uchun rahmat.